بسم الله الرحمن الرحيم عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قام ليله القدر ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه الخمسه abu xhurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam kim laylatil qodirni iymonla va savob umidida qoim bo'lib o'tkazsa uning o'tgan gunohlari mag'firat qilinadi dedilar buxoriy muslim abu dovud termiziy va nasoiy rivoyat qilganlar bu hadis sharifdagi laylatil qodir qadr kechasining ma'nosi ikki xil birinchisi qadrli ma'nosida keladi ya'ni bu kechaning qadri ulug' degan ma'noda ikkinchisi qadar ma'nosida ya'ni bu kechada bandalarning bir yillik taqdirlari belgilanadi qur'oni karimning qadr surasida ham mana shu kecha haqida so'z yuritiladi ana shu surani oyatlaridan biz bu oyda qur'oni karim nozil qilinganligini bilib olamiz qur'oni karim nozil qilinishidan murod lavhul mahfuzdan bu dunyo osmoniga nozil bo'lganligi nazarda tutilgan keyin yigirma uch yil davomida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lak bo'lak qilib jabroil alayhissalom orqali tushirilgan shu e, surani davomida bu kechada farishtalar va jabroil alayhissalomni tushishlari bu kecha ming oydan afzalligi va bu kecha tong otguncha salomatlik ekanligini bayon qilingan hadis sharifdagi qoim bo'lmoqdan murod kechani bedor o'tkazmoqlik hisoblanadi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldingi ummatlarning umrlari uzoq bo'lganligi va ular ko'plab solih amallar qilganliklarini xabarini bilganlarida o'zlarini ummatlarini umri qisqaga o'xshab tuyulgan ekan shunda alloh taolo u kishiga mana shu kechani ummatlari uchun bergan ekan ya'ni oldingi ummatlar uzoq umr ko'rib ko'p solih amallarni qilib savob kasb qilganlari evaziga bizni ummatimiz payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ummatlariga mana shu şu kecha shuni o'rniga berilgan ekan ya'ni bir kishi bu kechada solih amal qilib ibodat qilib zikr qilib bu kechani o'tkazadigan bo'lsa ming kechani yoki ming oyni savobiga erishishi mumkin bo'lar ekan kechani qanday bedor o'tkaziladi deganda ulamolarimiz albatta buni birinchi sharti ana shu kechada xufton va bomdod namozlarini jamoat bilan o'qimoqlik deyishadi chunki hadis shariflarning birida kim xuftan namozini jamoat bilan o'qiydigan bo'lsa kechani yarmini bedor o'tqazgan bo'ladi deyilgan yana bir boshqa rivoyatda esa kim bomdod namozini jamoat bilan o'qiydigan bo'lsa tunning yarmini bedor o'tqazgan bo'ladi deyilgan shunga asosan ulamolarimiz tunni bedor o'tkazishning asosiy birinchi sharti xuftan va bomdod namozlarini jamoat bilan o'qishlik bo'ladi deyishadi qolaversa tunning qolgan qismini ham ana shunday e, qoim bo'lib tahajjud namozlarini o'qib zikr tasbehlar bilan qur'on tilovati bilan mashg'ul bo'lmoqlik zarur bo'ladi endi qadr kechasi qaysi kecha deganda ko'plab rivoyatlar kelib buni xulosasida e, ulamolarimiz qadr kechasi ramazonning oxirgi o'n kunligida ekanligini aytishgan bunga rivoyatlar bor payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ana shu oxirgi o'n kunlikdan qidirishni buyurganlar yana bir rivoyatda esa juft kechalardan tog' kechalarga o'tadigan kuni ya'ni bu oxirgi o'n kunlik bo'ladigan bo'lsa yigirmainchidan yigirma birinchiga yigirma ikkinchidan yigirma uchinchiga yigirma to'rtinchidan yigirma beshinchiga va yigirma oltinchidan yigirma yettinchi yigirma sakkizdan yigirma to'qqizinchiga o'tar kechalari hisoblanadi xulosasida ana shu kecha rivoyatlarga muvofiq yigirma oltidan yigirma yettiga o'tar kechasi ekanligi aytib o'tilgan shuning uchun musulmon kishi bu kechani savobiga noil bo'lishlik uchun oxirgi o'n kunlikda jahd qilishligi talab qilinadi zero payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ham oxirgi o'n kunlikda bellarini mahkam bog'lab kechasi qoim bo'lib ahillarni ham uyg'otib ibodat qilishga chorlar edilar alloh taolo bu o'rganayotgan hadisimizga amal qilaroq ana shu kechani savoblarini kasb qilishimizda o'zi yordamchi bo'lsin hammamizga g'ayrat ixlos ato qilsin bu kechalarni bedor o'tkizaroq qilgan xatolarimizga kafforat bo'lmoqligini o'zi muvaffaq qilsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh